Assalomu alaykum. Kun nuqtozning YouTube'dagi kanali muxlislari eng muhim va qiziqarli xabarlarni taqdim etishda davom etamiz. Joriy yilning 18-fevral kuni tungi soat 2lar atrofida Xorazm viloyati Xiva tumani yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari tomonidan fuqaro Bobojonov boshqarib ketayotgan avtoulov to'xtatiladi. Hech qanday hujjatlarsiz mashina boshqaruviga o'tirgan Bobojonov ustiga ustak qattiq mast ham bo'lgan. Bu haqda Kun nuqtozning Xorazm viloyati hokimiyati dagi manbasi xabar bermoqda. Natijada Bobojonovga tegishli bo'lgan avtoulov belgilangan qonunga muvofiq tegishli ravishda rasmiylashtirilib, jarima maydoniga olib borib qo'yiladi. Shu kuni tongda, aniqrog'i soat 9lar atrofida Bobojonov tuman ichki ishlar bosh boshqarmasi binosi yoniga borib, ustiga benzin sepadi va o'ziga o't qo'yadi. Sud ekspertizasining bayonotiga ko'ra, u bu ishni ham mastlikda amalga oshirgan. Xiva tumani hokimligidagi manbaning ma'lumot berishicha, mazkur vaziyat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 103 moddasi o'zini o'zi o'ldirish darajasiga yetkazish bo'yicha jinoyat ishi ochilgan. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Bobojonovning salomatligi ayni damda og'irligicha qolmoqda. Ichkilik insonning dushmani ekanligi bir kunmas bir kun uni sharmanda qilishi, kerak bo'lsa o'lim yoqasiga olib kelishi borasida necha zamonlardan beri aytib kelinadi. Televideniye, radio, matbuot va internet orqali jonli misollar vositasida misollar keltiriladi. Ammo nafs yo'lda yuradigan irodasi zaif yoki ichkilik ichmasa go'yoki erkak bo'lmay qolishdan cho'chigan olifta kimsalar alal oqibat mana shunday fojiaga duch kelishadi. O'zi-ku mayli, ammo oila, qarindosh, urug', yoru do'stlarining ham yuzini yerga qaratishadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana shu manzilda kelasi sonlarda ko'rishguncha deymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.